Так, barchasi yaxshi. Barchaga assalomu alaykum. Hozir bunday qilay. Tamom, bunday. Bunday, bunday, bunday. Короче. Так, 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 так. Угу. Barcha barchaga assalomu alaykum. Hozir mana giyim o'tvordi. Ну, hozir kirsin, qo'shib beraman hammaga. Короче, O'zbekiston va Qoraqalpog'iston jamoalari o'rtasidagi jang. 20 ta o'yinchi aynan 5 ta jamoa tashkil topgan. Juda qiziqarli bo'lishi kutilmoqda. Zadержка bor. Yazma, to'kin yorib qo'ying. Menga haqlab ketamiz. Batafsil qoidalarni aynan stream ko'rayotganlarga tushuntirib o'taman. O'yinchilarimiz tayyor. Tak, barchasi tayyor. Albatta. Aynan 11dagi to'rtgacha ikkita match o'ynab ulgurishimiz kerak. Va yaxshi boshlanib ketsa, no, shunday o'yinlarimiz tashkil ko'p-ko'pdan tashkil qilinadi. Aynan bu do'stlik o'yini jang bo'lgani bilan aynan ishongan 5 ta jamoalarimiz O'zbekiston va Qoraqalpog'iston. Так. Emulyator bu. Не стоит температуры, Jeki Chan bo'ladi hozir. Не стоит.